Joriy yilning 7-sentyabr kuni soat 13:35larda Jizzax viloyati Paxtakor tumani hududidan o'tgan M39 Termiz Toshkent xalqaro ahamiyatdagi avtomobil yo'lining 957-kilometrida haydovchi 1979-yilda tug'ilgan fuqaro Cobalt rusumli avtomobil tezligini me'yordan oshirgan holda boshqarayotib, 1979-yilda tug'ilgan fuqaro Cobalt rusumli avtomobil tezligini me'yordan oshirgan holda boshqarayotib, piyodalar o'tish joyi yaqinidan piyodalar yo'lakchasidan 15-20 metr oldin yo'lni kesib o'tayotgan piyodani urib yuborib, yo'l transport hodisasini sodir etgan. Natijada piyoda 25 yoshli fuqaro og'ir tan jarohatlari olib voqea joyida vafot etgan. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan Paxtakor tumani huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi, ya'ni odam o'limiga olib kelgan transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan tezlik me'yoriga amal qilishlarini, piyodalar yo'lning belgilanmagan qismidan kesib o'tmasliklarini so'rab qolamiz.